Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Demak, bugun biz sizlar bilan algebradan 80-darsimizda ko'rishib turibmiz. Bu galgi darsimizda mavzu hosila mavzusi hisoblanadi. Xo'p, endi hosila deganda, misol uchun, o'zgarmas sonning hosilasi 0 ga teng. Ya'ni misol 4, 5, 6 boshqa shunga o'xshash hech qachon o'zgartirib bo'lmaydigan sonlarni hosilasi 0 ga teng, ya'ni xo'p, endi misol uchun o'zgaruvchan son deb aytiladi. Misol 3x berilgan bo'lsa o'zgaruvchan. Misol uchun x nima uchun o'zgaruvchan? Bu yerda x noma'lum. X ga xohlasak 4, xohlasak 5, xohlasak 10 bo'lib har xil son chiqishi mumkin u yerda x. Shuning uchun o'zgaruvchan deyiladi uni. Xo'p, demak, mana bu holatda mana keltirilgan s soni o'zgarmas son, ya'ni konstanta o'zgarmas deganini bildiradi. Ya'ni o'zgarmas son hisoblanadi. Shuning uchun uning hosilasi 0 ga teng deb mana bu holatda aytib o'tilgan. Hamda mana o'zgaruvchan, ya'ni noma'lum bo'lgan x ning darajasida misol uchun alfa deyilgan bo'lsa, hosil olsak bundan alfa oldiga tushib ko'paytma bo'ladi va ana shu alfadan 1 ayriladi har doim. Mana buni shu yerda aytib o'tib ketilgan hosil olish vaqtida. Endi ildiz ostida x ning hosilasi esa 1 taqsim 2 ildiz ostida x ga teng. Endi mana shuni misol uchun qayerdan kelib chiqqan desangiz, u ham mana bundan kelib chiqqan. O'z-o'zidan mana bu formula kelib qolmagan. Nima uchun bu holatga kelgan desangiz, misol uchun x ning mana bu ildizni nima deyishim mumkin? 1 taqsim 2 deb yozishim mumkin, to'g'rimi, darajasiga 1 taqsim 2 deb. Demak, 1 taqsim 2 deb yozadigan bo'lsak, bundan hosila olsak biz, misol mana shundan hosil olib boradigan bo'lsak, nimaga teng bo'lib qoladi? Mana bu ol darajasi oldiga tushadi, har doimgidek. Demak, 1 taqsim 2 bo'lib tushadi. Demak, x ning darajasidan 1 taqsim 2 dan 1 ayirsa nima bo'lib qoladi? Minus 1 taqsim 2 ga, minus 1 taqsim 2 ga teng. Demak, bu nima degani? Minus 1 taqsim 2 degani x ni mahrajga tushiradi degani, to'g'rimi? Demak, 1 taqsim mana bu 2 ko'paygan 2 va 1 taqsim x ning 1 taqsim 2-si. Bu degani ildiz ostida x degani mana bunday. Mana shu holat mana bu formuladan kelib chiqqan. Mana bu ham, mana bu ham o'z o'rnida, ya'ni mana bu 1 taqsim x ni darajasini minus 1 deb yozish mumkin-ku. Ana shu minus 1 oldiga tushib mana buni minusni paydo qilgan. Hamda o'zing minus 1-chi darajasiga minus 1 ayrilish vaqtida 2 ta minus minus 2 ni hosil qilgan va 1 taqsim x kvadrat bo'lib mahrajga tushib ketgan mana bu ham. Bu ham albatta mana bu formuladan kelib chiqqan ekan. Endi qandaydir a sonining darajasida x noma'lum berilgan bo'lsa, ya'ni misol uchun 4 ning darajasida x berilgan. Ana shuni biz mana bunday ko'rinishda yozib olar ekanmiz. Ya'ni 4 ning darajasida x va natural logarifm y asosga ko'ra 4. Ana shunday ko'rinishda yozib olinar ekan. Xo'p, endi yana bitta mana bu yerda o'tib ketyaptiki, aytib. Y sonining har qanday x-inchi darajasi bo'ladimi, boshqa darajasi bo'ladimi, undan hosila olganing bilan baribir o'zi kelib chiqadi deb aytib o'tib ketyapti mana bu yerda. Ya'ni buni biz yod olishimiz kerak ekan. Xo'p, undan keyingisida logarifm a ko'ra x bo'lsa, logarifmdan hosila olsak 1 taqsim x oldiga tusharkanda natural logarifmga aylanib bu. Xo'p, asosdagi a uning x ning o'rniga chiqib yozilar ekan, ya'ni mana bunday ko'rinishda. Xo'p, natural logarifmni hosilasi nimaga teng ekan? 1 taqsim x ga teng ekan. Mana shularni deyarli yodlab olish kerak bularni. Logarifm, mana shu natural logarifm bormi, boshqalarni yodlab olishimiz kerak bo'ladi, chunki bu juda ham kerak bo'ladigan formulalar hisoblanadi. Mana bularni tushuntirish hojati yo'q. Sinusdan hosil olsak kosinusga aylanar ekan, kosinusdan hosil olsak min sinusga aylanar ekan. Hop, tanginusning hosilasi 1 taqsim kosinus kvadrat x ekan, kotanginusiga esa minus 1 taqsim sinus kvadrat x ga teng ekan. Ya'ni mana shunday holatda ko'rinishlarda berib o'tib ketilgan bizga tushunarli bo'lishi uchun. Demak, endi biz bu mavzuga taalluqli bo'lgan misolni yechamiz, ya'ni quyidagicha. Hop, biz bu galgi darsimizda hosilaga tegishli bo'lgan yig'indi va ayirmaning hosilasi mavzusini ishlar ekanmiz sizlar bilan. Ya'ni misol uchun qandaydir mana u plus v plus bo'ladimi, minus bo'ladimi? Mana shundan hosila olsak, misol qasdan tashqarida hosil olsak ham xuddi
qasni tashqarida aniq mana kvadrat bo'lsa, uni kvadratlar turlicha kvadratlarga oshib ketardi-ku. Bunday bo'lmas ekan hosilada. Demak, oddigina bundan ham bundan ham hosil olib, mana bunday ko'rinishda yozib qo'yar ekanmiz bo'ldi. Plus bo'lsa plus, minus bo'lsa minus. Shu hech qanday o'zgarish yo'q. Ya'ni mana bu yerda aytib o'tib ketyapti-ki, misol uchun s u berilgan, u o'zgaruvchan, s esa o'zgarmas son deyapti. Agar shu holatda kelgan bo'lsa, s ni oldiga chiqarasan-da, s ga tegmaysan, faqatgina o'zgaruvchan bo'lgan u dan hosil olasan deb mana bu yerda aytib o'tib ketyapti bizga. Demak, mavzu bo'yicha ko'p gaplashmaymiz-da, misol yechini boshlaymiz demak sizlar bilan. Birinchi misolni ko'ramiz. Xo'p, demak, birinchi misolimizda aytilyapti-ki, agar deyapti, mana shu f(x) funksiya mana bu ko'rinishda berilgan bo'lsa deyapti, undan hosil olganda deyapti, o'rniga pi tasin 4 ni qo'yib hisobla deb aytilyapti bu yerda. Demak, biz shu ishni qilamiz albatta. Demak, f(x) hosil olingan holati va o'rniga pi tasin 4 qo'ydik mana. Pi tasin 4 tenglik. Xo'p, qaranglar, mana bundan hosil olsak nima bo'ladi? 5 sinus x dan hozirgi formula bo'yicha 5 ga tegmaysan deyapti, ya'ni o'zgarmas songa, faqatgina oldida turgan sondan hosil olsang bo'ldi deyapti. To'g'rimi hozirgi shart bo'yicha bir pas olding? Demak, sinusning hosilasi nimaga teng? Kosinusga. Demak, yozib ketar ekan o'rniga men 5 ko'paygan kosinus x deb. Kosinus x ning o'rniga pi tasin 4 yozib ketaman. Va plus. Xo'p, endi i 3 ni yana 3 ga ham tegmaymiz. Bunda ham albatta kosinusdan hosil olsak bo'ldi. Kosinusning hosilasi minus sinus, demak minus qavs ana buni minus uni qavsinchiga yozilishi kerak edi. Demak, hozir qavsida minus sinus pi tasin 4. Xo'p, demak tenglik. Bu nima degani? Kosinus pi tasin 4, ya'ni 45 gradda ildizosi 2 tasin 2 degani. Bu degani 5 ildizosida 2 tasin 2 ga teng bu. Xo'p, bu yog'i esa mana bu minus oldiga chiqib minus 3. Bu ham bilasizlar, sinus ham ildizosi 2 tasin 2 ga teng 45 gradda. Ildizosida 2 tasin 2 ga teng. Bu degani nima degani? 5 tadan 3 ta ketsa 2 ta qoladi. Mana mahrajda 2 ga bo'lib yuborsak, ildizosida 2 degan javob kelib chiqar ekan demak. 2 kechirasiz, ildizosi 2 ning o'rniga 3 yozyapman. Xo'p, demak, hozir ildizosida 2. Demak, ildizosida 2 deyilgan javob mana B javobda keltirilgan. Xo'p, demak, ikkinchi misolimizda hosilani hisoblang. Ya'ni mana shundan hosil olib, o'rniga x ning o'rniga pi tasin 3 qo'y deyapti mana bu holatda. Demak, hosil olamiz. G qavsga x deylik hozircha. Xo'p, hozircha x deb turamiz. Hosil olamiz. Bundan demak, demak tenglik bu. Bundan hosil olsak nima bo'ladi? 3 tasin pi ni bular o'zgarmasdan, o'zgaruvchi o'zgarmasdan-ku 3 tasin pi, pi ham o'zgarmasdan, 3 ham. Demak, oldiga yozib ketaveramiz 3 tasin pi deb. Ko'paytirilgan x kvadratdan hosil olamiz. X kvadrat hosilasi nimaga teng? X darajasi oldiga tushardi va darajadan 1 ayrilardi, to'g'rimi? Demak, darajasi 2 mi oldiga tushdi, ko'paygan 2 bo'lib darajadan 1 ayrildi. 2 dan 1 ayrilsa 1 qoladi. Mayli, yozib ketaveramiz, o'zi yozish shart emas. Demak, minus. Xo'p, tanginasining hosilasi nimaga teng? Mana bu bo'yicha 1 tasin kosinus kvadrat x ga teng. Demak, 2 ko'paygan 1 tasin kosinus kvadrat x ga teng va minus pi, to'g'rimi? Pi ning hosilasi nimaga teng? Pi ning hosilasi. Pi ham nima son? O'zgarmas son. O'zgarmas sonning hosilasi 0 ga teng. Demak, uni o'rniga 0 yozib ketamiz yoki bo'lmasam yozib o'tirmaymiz hech qanday. Xo'p, demak, endi x larning o'rniga pi tasin 3 qo'yadigan bo'lsak, tenglik. Xo'p, 3 tasin pi ko'paytirilgan 2 va x ning o'rniga pi tasin 3 qo'yyapman. Va minus 2 tasin kosinus kvadrat pi tasin 3. Kosinus pi tasin 3, ya'ni 60 gradsi nechiga teng? 1 tasin 2 ga teng. Uni kvadratga qo'shsam, demak 1 tasin 4 ekan. Tenglik. Xo'p, endi mana bu pi bilan bu pi, 3 bilan 3 qisqarib ketdi mana. Xo'p, demak 2 qolar ekan. Minus mahrajdagi 4 suratga ko'payib 8 bo'lib qoladi. Demak, 2 dan minus 8 ketadigan bo'lsa, minus 6 degan javob bo'lib qoladi. Bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, Y javobda keltirilgan.
Üçüncü misalımızda ham. Ha, mana şu funksiya berilgan bo'lsa deyapti, undan hosil olib o'rniga pi taqsim 6, ya'ni 30 gradusni qo'y x ning o'rniga deyapti. Xo'p, demak, endi g hosil olyapti, demak, qavsida pi taqsim 6 bir aloq qo'yib ketamiz. Ha deb uni yozib o'tiravermasdan. Xo'p, demak, katangens x ning hosilasi bilamizki, mana minus 1 taqsim sin kvadrat x ga teng. Demak, minus 1 taqsim sinus kvadrat. Bo'lsa ham sinus x o'zi 30 gradus nechaga teng sinus? 1 taqsim 2 teng kvadratga oshirsak 1 taqsim 4 ga teng, demak 1 taqsim 4 mana yozdik. Plus. Hop. Endi bundan hosil olsak nima bo'ladi? 12 bilan pi kvadrat nima son? O'zgarmas son. Oldiga chiqib yozib turaveradi. Ya'ni 12 taqsim pi kvadrat deb yozib qo'yaveramiz oldiga, tegmaymiz bunga. Va ko'paygan. Hozir mana bu kvadrat emas, oldiga ko'paytmaga o'xshab qoldi. Mana bu 2. Hop, demak kvadratı ko'paytirilgan nimadan? X ning kubidan hosil olaman. X ning kubi hosilasi nimaga teng? 3-chi darajasi oldiga tushadi. Mana tushdi va ko'paygan X ning endi nimasiga aylanib qoladi? Darajadan 1 ayriladi. Ya'ni X ning kvadrati bo'lib qoladi. Hop, bunga ham yozib ketishimiz kerak edi, mayli endi. Hop, oddiy bo'lgan pi o'zgarmas sonning qiymati 0 ga teng hosil olsak 0 demak. Tenglik. Endi qaranglar. Mana bu 1 taqsim 4, 4 suratga ko'payib minus 4. Xo'p, plus 12 taqsim pi kvadrat ko'paygan 3 ko'paygan nima? X kvadrat. X kvadratning o'rniga necha qo'yaman? Pi taqsim 6 ning kvadrati, ya'ni pi kvadrat taqsim 36 degani 6 ning kvadrati. 3 ni 12 ga ko'paytsak 36. Mana bu balam, mana bu demak qisqarib ketar ekan. Pi kvadrat bilan pi kvadrat qisqarib ketar ekan. Natijada nima qoladi bu yerda o'rnida? Qisqaryapti bular, ayrilmayapti. 1 qoladi, to'g'rimi? Demak, minus 4 plus 1. Xo'p, bular ayrilib minus 3 degan javobni hosil qiladi bu. Minus 3 deyilgan javob esa, demak, qayerda keltirilgan? Mana B javobda keltirilgan ekan. Xo'p, demak, 4-chi misolimizda agar mana shu berilgan bo'lsa, undan hosil olib o'rniga pi taqsim 3 ni qo'yib hisoblang deyilyapti. Demak, dastlab hosil olib olaylik. F at x hosil oladigan bo'lsak, tenglik 2 o'zicha kelaveradi. Sinusning hosilasi nimaga teng? Mana kosinusga teng ekan. Uni kosinus yozamiz. Kosinus 2 va minus 4 ildiz ostida 3. Ko'paygan kosinusning hosilasi esa minus sinusga teng. Demak, men minusni oldiga chiqarib, mana buni plus deb yozib olsam bo'lar ekan. Demak, sinus x ga. Endi o'rniga nima qilaman? Pi taqsim 3 ni qo'yib boraman. Demak, 2 ko'paygan kosinus pi taqsim 3, ya'ni 60 gradus nechiga teng? 1 taqsim 2 ga teng. Yozaman 1 taqsim 2. Hop, plus 4 ildiz ostida 3 ko'paytirilgan sinus x. Ya'ni sinus 60 gradus desa, ildiz ostida 3 taqsim 2 ga teng, ildiz ostida 3 taqsim 2. Tenglik. Demak, mana bu 2 bilan bu 2 qisqarib ketdi. O'rnida 1 qoladi. Plus mana bu 2 4 bilan qisqarsa bu yerda 2 qoladi. Ildiz ostida 3 ni ildiz ostida 3 ga ko'paytirsak 3 chiqadi va mana bu 2 ko'payib 6 hosil bo'ladi. Demak, 6 ga 1 ni qo'ysak 7 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 5-chi misolimizda ushbu mana shu funksiyaning deyapti x 1 ga teng nuqtadagi hop hosilasini toping. Ya'ni bundan hosil olar ekanmizda x ning o'rniga 1 qo'yar ekanmiz. Qaranglar, y ning hosilasi demak tenglik. Xo'p, 1 taqsim 3 o'zicha keladi, hech qanday tegish bo'lmaydi unga. Demak, 6 ning x-inchi darajasi, ya'ni mana o'zgarmas sonning noma'lum bo'lgan darajasi mana x-inchi darajasi bo'lsa, uni mana bunday qurilib ko'rinishda yozib olardik. Demak, bu yerda ham xuddi ana shu ishni amalga oshiramiz. Demak, 6 ning darajasida x ko'paytirilgan natural logaritm, ya'ni l n a deb qo'yarkanman. A ning o'rni desa 6 kelyapti. Va minus 6. O'zgarmas sonning hosilasi nimaga teng? 0 ga teng. Demak, yozib ham o'tirmayman. Endi tenglik. O'rniga nima qo'yaman? X ning o'rniga 1 qo'yaman. Xo'p, 1 qo'ydim degani bu 6 ga aylanib qoldi. Mana bu 3 bilan qisqartirib borsam, o'rnida 2 paydo bo'lib qoladi. Demak, 2 ko'paygan ln 6. Yoki mana shunday ko'rinishda bo'ladi, yoki bo'lmasam mana bu 2-chi daraja 2 ni buni darajasi qilib o'tkazsa bo'ladiki bu yerga. Demak, ln 6 ning darajasi 36 bo'lib qoladi.
Mana shunday ko'rinishda javob berilgan ekan mana. To'g'rimi? A, B javob bo'lar ekan-a. Demak, 6-misolimizda bundan hosil olib, o'rniga p qo'yar ekanmiz. Xo'p, demak, bundan hosil olaylik dastlab. f(x) hosili p qo'ydik mana. Kenglik 2 ko'paygan kosinusning hosilasi nimaga? Minus sinusga teng, demak, minus sinus. Xo'p, sinus minus sinus bo'lsa, sinus p degani 180 gradus degan, to'g'rimi? Sinus 180 gradusning ichiga teng edi, 0 ga teng edi. Demak, mana bu tomon 0 ga aylanib ketar ekan. Minus xo'p, kubuncha darajali ildiz. Ildiz ostida p ning kubi ekan mana. Demak, u shundayligicha yozilib turaveradi hozircha. P ning kubi ko'paytirilgan 1 taqsim ildiz osti x bo'lib qoldi. Xohlasangiz, endi uni bu yerda 1 taqsim ildiz osti x bo'lyapti-ku. Ana shuni nima deb yozib olsam bo'ladi. 1 taqsimni yo'qotish uchun x ning darajasiga minus yozaman, to'g'rimi? Ildizni yo'qotish uchun esa 1 taqsim 2 yozaman. Natijada nima bo'ldi? X ning darajasida minus 1 taqsim 2 paydo bo'ldi. Demak, x ning darajasida minus 1 taqsim 2 dan hosil olar ekanman. Va plus pi taqsim 2 ning hosilasi 0 ga teng, shuning uchun yozib ham o'tirmayman. Tenglik. Mana bu bildikki 0 ga teng, chunki sinus 0 bo'lsa, bunga ko'paysa albatta 0 bo'lib ketadi. Xo'p, minus ildiz ostida p ning kubi ko'paytirilgan. Hosil olganimda bilamizki, daraja oldiga tushadi. Demak, minus 1 taqsim 2 tushdi mana. Xo'p, endi ko'paytirilgan x ning darajasi nima bo'ladi? 1 ayriladi. Natijada nima qoldi? X ning darajasida minus 1 taqsim 2 yu minus 1 paydo bo'lib qoldi. Demak, tenglik. Demak, ildiz ostida p ning kubi xo'p, ko'paytirilgan. Mana bu minus bilan mana bu minus yo'qolib ketdi deylikda, plus bo'lib ketdi va 1 taqsim 2 paydo bo'lib qoldi bu yerda. Ko'paytirilgan. Endi mana buni darajasida nima paydo bo'lib qoldi? Mana bunga 2 maraj bersak, minus 2 minus 1 minus 3 bo'ldi. Minus 3 taqsim 2. Mahraj ildizni bildiradi, minus esa 1 taqsimni bildiradi. Demak, u 1 taqsim ildiz ostida x ekan. X ning o'rniga nima qo'yapmiz? P qo'yapmiz. Demak, p ning kubi bo'lib qolar ekan. Demak, mana bu bilan bu qisqarib ketar ekan, natijada 1 taqsim 2 yoki bo'lmasam 0.5 degan javob paydo bo'lar ekan. Bu esa mana C javobda keltirilgan, aziz o'quvchilar. Demak, 7-misolimizda agar mana shu funksiya berilgan bo'lsa, undan hosil olib 4 ni qo'yar ekanmiz. Demak, f(x) funksiya hosil oldik va 4 ni qo'ydik. Tenglik. Xo'p, 1 taqsim 3 ko'paytirilgan x ning kubining hosilasi 3 oldiga tushardi va darajadan 1 ayrilardi. Darajadan 1 ayrildi degani x ning kvadrati bo'lib qoldi. X ning o'rniga 4 qo'ysak, demak 4 ning kvadrati bu 16 ga teng. Minus 16 x ning hosilasi nimaga teng? 1 ga teng. Chunki darajasi uni darajasi 1 bor. Xo'p, oldiga 1 tushganda ham, ko'payganda ham hech narsani o'zgartira olmaydi. 1 va darajasidan 1 ayrilgandan keyin x ning 0-chisi bo'lib qoladi. 0 ning har qanday darajasi nimaga teng? Har qanday sonning 0-chi darajasi, kechirasiz, teskarisini aytib qo'ydim, 1 ga teng. Demak, u hech narsani ma'noga bildirmaydi, ko'paytirilganda ham o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketadi. Demak, tenglik. Mana bu 3 bilan mana bu 3 qisqarib kelsa, bu nima bo'lib qolar ekan? 16 plus, bu esa minus 16, ayirsak 0. Demak, 0 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana E javobda keltirilgan. Hop, demak, 8-misolimizda aytilyaptiki, agar mana shu funksiya berilgan bo'lsa, xo'p, undan hosila olginda x ning o'rniga natural logarifm 3 ni qo'y deyilyapti. Demak, dastlab bundan hosila olaylik. f(x) funksiyadan hosila olsak, nima bo'lib qoladi bu? Tenglik. Y ning hosilasi nimaga teng? Mana, mana bu shart bo'yicha o'ziga teng. Demak, o'zini yozib ketaveraman. Y ning x-inchisi va plus 5 ning hosilasi nimaga teng? 5x ning. 5 ni o'zi yoziladi. Oddiygina x ning hosilasi 1 ga teng, shuning uchun yozib o'tirilmaydi. Demak, 5 ning o'ziga teng ekan. Demak, x ning o'rniga nima qo'yaman endi? Mana buni olib borib kelib qo'yaman. Tenglik. Y ning darajasida ln 3 va plus 5. Endi qaranglar, ln nimani bildiradi o'zi?
Oddiygina logarifm deb yozishimiz uchun asosiga yen yozishimiz kerak. Yening darajasida y asosga ko'ra logarifm bo'lsa nima bo'lardi odatda? Mana bu yer ham bir xil bo'lib qolsa, mana buni o'zi yozilardi xolos. Ya'ni 3 ning o'zi bu yerda 3 plus 8 5 bo'lib qoldi. Qo'shsak 8 demak javobimiz. Buni bilamizmi? To'g'rimi? Logarifm misol uchun 2 ning darajasida logarifm 2 asosga ko'ra 5 bo'lsa 5 ga teng edi. Chunki logarifmning asosi 2. 2 ning darajasida 2 asosga ko'ra logarifm turibdi. Shuning uchun o'zi yoziladi. Demak 8 degan javob mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak ushbu funksiyaning hosilasini toping. Bu funksiyaning hosilasi biz trigonometriyada o'rgandikki, sinus kvadrat x plus kosinus kvadrat x nimaga teng dedik? 1 ga teng dedik. To'g'rimi? Demak mana bu narsa 1 ga teng ekan. Demak y teng 1 bo'lsa, bundan hosil olsam nima qoladi? O'zgarmas sonning hosilasi 0 ga teng. Demak 0 degan javob bo'ladi. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Hop, demak 10-chi misolimizda aytilyaptiki, undan hosila olib, o'rniga pi taqsimotini qo'yib toping deyapti. Demak, hosila olamiz va o'rniga pi taqsimotini qo'yar ekanmiz. Qaraymiz. Hop. Ilzos 3 ni o'z yoziladi, to'g'rimi? Tegilmaydi unga. Sinusning hosilasi kosinusga teng kim? Demak, ko'paygan kosinus nima qoldi? Pi taqsim 6, ya'ni 30 gradus. Plus endi qaranglar, mana bu yerda kosinus pi taqsim 3 turibdi. Bu qanaqa son? O'zgarmas son, chunki kosinus pi taqsim 3 da 60 gradusga teng bo'ladi. Unda esa 1 taqsim 2 ga teng bo'ladi. 1 taqsim 2 esa o'zgarmas son. Demak, buni o'rniga nima yozamiz hosil olsak? 0 yozamiz. Demak, o'rniga 0 yozib ketamiz buni. 0 minus. Xo'p, demak 3 taqsim pi ko'paytirilgan x kvadratning hosilasi nimaga teng? Oldiga 2 tushadi va darajasidan 2 1 ayriladi. Demak, x ning birinchisi bo'lib qoladi. Demak, x ning birinchisi yozmam o'tirmasak ham bo'laveradi tenglik. Endi qaraymiz. Ildiz ostida 3 kosinus 30 gradus nechiga teng? 1 ta ildiz ostida 3 taqsim 2 ga teng, to'g'rimi? Ko'paytirilgan ildiz ostida 3 taqsim 2 ga teng. Xo'p, plus mana bu yo'q bo'lib ketdi. O'zidan men 0 ni yozish shart emas. Demak, minus 3 taqsim pi ekan. Ko'paytirilgan 2. X ning o'rniga pi taqsim 6 yozyapti. Demak, pi taqsim 6 tenglik. Xo'p, mana bu 2 ni 3 ga ko'paytirsam 6. Demak, mana bu 2 bu bilan qisqarib ketar ekan, pi bilan pi qisqarib ketar ekan. Xo'p, ildiz osti 3 ni ildiz osti 3 ga ko'paytirsam 3 paydo bo'ladi va uni 2 ga bo'lsam 1/2 minus ularning o'rnida nima qolgan? 1 qolgan, chunki ular bo'lindi, ayrilmadi. Demak 1, 1/2 dan 1 ketsa 0.5 degan javob paydo bo'ladi. Bu esa mana B javobda keltirilgan aziz o'quvchilar.